48 yildan beri mahallada qor yog'di, tog'alar, ishoninglar. Kayfiyatisini qaranglar. Nikni endi o'zgartiramiz, tog'alar. Atmosferani qaranglar. 48 ga kirgan bo'lsam, endi qor yog'di bor mahallada. Mana qaranglar, bechora qishloqda oti ham o'chib ketyapti. Endi Instagramda nikini o'zgartiramiz. Sevgidan kuygan yuraklar yoki yoxud yana nima qo'ysa bo'ladi? Xo'p, endi men o'zgaraman degan niklarni qo'yamiz. Bechora mashina lekin ajoyib bo'libdi. 890 ta, короче, 890 ga kirgan mashina. Voy, asalni atmosferasini qaranglar. Qor lekin tizza bo'yi yoqqan, qaranglar. Mana mashinani izi bo'lsa, mana tizza bo'yi qor yoqqan. Maza qilyapman, o'zi ham maskovlarni kiyib olganman bir futbolgacha. Hali hozir videoni o'chirib, короче, yechinib mana shu yerdan sirpanchiq uchaman. Hali odam yalang'och bo'lsa zo'r sig'anadi-yu. Mana shunaqasidan оборот qilib olib kelib, короче, bitta uchaman. Mahallani narigi boshigacha boraman, svetoforgacha boraman. Короче, it yo'q. U yerdan bitta Damas kelyaptimi, kimdir bir yetim yesirlar kelyapti, qaranglar. Telefon ham olmay qolyapti, uzoqda olmayapti. Kayf beryapti, короче.